Assalomu alaykum, kanalimizning ashaddiy obunachilari, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Mana shunday zotlar o'ta toza, arashan qo'chqor ishqibozlari. Xudo xohlasa mana birdan o'zim boqyap turgan qo'chqorni mana sotuvga chiqaryapman mana. Quloqlari, dumba vazrislari, garbonoslari o'ta zo'r mana. Like bosib turaverasizlar va bugungi sanamiz 7 aprel, kunimizga dushanba kuni. Dushanba kuningiz hammalaringga fayz va barakotli bo'lsin deya biz videolarimizni boshladik. Xudo xohlasa mana bunga mana bir dona quloq. Qulog'i o'ta uzun. Qulog'i 21,5 mana, garbonos zo'r chiqqan mana, dahshat mana. Dumbalari mana aziz, o'ta dahshat mana, jonivor. Mana qo'yani uzoqdan ham olib qo'yamiz. O'ta uzun, uzunligi 1 metr. Bunaqa uzunligi 1 metr. Va 93. Mana 93 chiqdi mana. Mana o'zim qo'zi mana hali jonivorni ko'raman. 12 oylik qo'zichoq hali ancha o'sadi mana, jonivor o'ta toza. Mana turishini qaranglar jonivorni. Xo'p, yeb ichishlariga 10 kunga garantiyalari bor. Mana. Zo'r hamma yo'q. Bunday ozgina kir bo'lib qolib, shuning uchun dumba shunga chiqyapti. Dumbalarni ham ko'rsatib qo'yaveraylik mana. Jonivor. Buni narxini 1200 dollarga Toshkentgacha dastavkalari bor. Mana. Bo'lishi 1200 dollar. Kami yo'q, zot uchun mana. Mana. Vaziyatlarni qaranglar. Zo'r. Bashara. Quloq ham 21,5 ta. 20 qo'ydi, o'zi bo'lmaydi. 20 qulog'i 20 qo'ydi. Bu 21,5 jonivor mana. Oq to'yidan. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar kimga yoqsa. Sog' va salomat bo'linglar. Like bosib, kommentariyaga chiroyli fikrlar qoldirish esdan chiqmasin. Sog' va salomat bo'ling.